Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir mana do'konimizga yangi turdagi Zubot traktorlarimiz va mana 4x4 traktorchamizdan kelgan. Hozir bularning narxlari bilan birma-bir tanishtirib o'taman. Xo'p, mana ko'rishlaringiz mumkin, 4x4 traktorchamiz benzin motorlik, 192 motor, 16 ta ot kuchi. Korobkasi 2 ta, old korobkasi va orqa korobkasi bor. 4 ta bo'linib tortadi. Panejni pavjni skorlargacha bor mana bu. Tez skori, bu panejni skori, sekin yuradigan. Oldi chiroqlarigacha, led chiroqlarigacha qo'yilgan, orqa chiroqlarigacha, pavorlarigacha bor. Sidenalar legirovka bo'ladi, bemalol kirib chiqaveradi. Rollari beldan buriladi. O'ta ham yumshoq holatda. Urushlari ko'r, statorli kaltga o'tadi. Gaz legirovkalari ham mana qo'lda, urushnoy oyoqda ham bor. Akkumulyatorlari mana geli 12 volt akkumulyatorlardan qo'yilgan. Komplektda freza, plug, damkratlarigacha bor bu apparatimizni ko'rishlaringiz mumkin. Narxi 28 million so'm, kambor kelishtirib beramiz. Xuddi shuni salarkali varianti ham bor. 1 million so'm raisda qiladi, 29 million so'm bo'ladi. Dastavkalarimiz kelishilgan holatda, vodiy bo'ylab bemalol qilib beraveramiz. Ancha ham original holatda ko'rishlaringiz mumkin. Balonlari ham 612lik Cherokee balondan, 196 zubr motoblogimizdan ham kelgan, 196 motor, 16 ta ot kuchi, korobka ham toza mana zubr firmaniki, 196 korobka qo'yilgan. Qo'shimcha dinamlarigacha bor, mana ikkitali dinam, zavodskiy dinami bu joyda joylashgan. Ikkinchisi mana ko'rishlaringiz mumkin, akkumulyatorlari ham katta akkumulyatordan qo'yilgan. Remen qatorlari 3 qatorli remen qator. Mana alohida zatga uchun ham shkif chiqarib qo'yilgan. Balonlari 612lik Cherokee yaxshi balonlardan qo'yilgan. Komplektda frezasi va plugi va zavodnoy kuluchlari bor. Komplekt holatda beriladi. Mana kalitga o'tadi. Massa qo'shib ajratilgan datchiklargacha bor. Reduktorlari ham qo'shib beriladi. Orqaga qo'yib bemalol yer haydavorasizlar. Mana persennoylarigacha bor. 2 tonnagacha bemalol yuk tortaveradi. Soatiga 800 gram salarka rasxoti bor buni. Antifrizli mana radiatori bor. O'zini o'zi sovutish tizimi bor, bemalol sovutaveradi. Mana bunisi ham 96 varianti. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda, Dang'arada joylashgan. Mana pulugini holati, bir korpusli pulug bo'ladi. 11.00 mana zubr motoblogimizdan ham kelgan. Balonlari 612lik balon, 11.00 ko'rishlaringiz mumkin. Motorni toza og'irligi 165 kg bo'ladi. 18 soat kuchi, statorli, kaltga o'tadi. 2 talik dinam, qo'shimcha dinamlarigacha bor. Balonlari 612lik balon, korobkalari 11.00 korobka bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin, ancha ham baquvvat holatda. Soatiga salarka rasxoti 1 litr bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Ancha ham qulay holatda chiqarilgan. Komplektini sidenalargacha qo'shib beriladi. Freza plug sidena o'tirib haydavorasizlar. O'sha manzilga yetib borish uchun o'tirib haydab, frezasini ishlatib 120lik joyda bemalol haydavorasizlar. 1 soatiga 1 litr salarka rasxoti bor. Oldi faralarigacha qo'yilgan. O'ta original holatda. Bu narxi 17 million 500 ming so'mli varianti. Motori mana eski Vipsky motor. Mana yangichasidan ham kelgan. Yangi Vipsky motorligidan kelgan. 11.00 motor mana. Ancha ham boshqacha holatda. Mana bu joylari ancha ham katta. Vozduqlari ham ancha boshqacha holatda qo'yilgan. Unikiga nisbatan. Bunda ham xuddi shunaqa ikkitali dinam balonlari 612lik balon, korobkalari 12 narigi 11.00 bilan bir xil holatda qo'yilgan. O'ta original varianti. Rollari mana ko'rishlaringiz mumkin, uzun holatda. Skorslari 1dan 6gacha panelli pavjli. Shu quyon toshbaqa skorslari bor. Massa qo'shma ajratilgan datchiklarigacha qo'yilgan, rushnoylarigacha. Rollari mana knopka orqali buriladi. O'ng tomon bosilsa o'ng tomonga, chap tomon bosilsa chap tomonga bo'ladi. Mana komplekt mana plug kelib qo'yilgan holati. Komplektda freza plug sidenalari bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda. Telefon raqamlarimiz ekranning ostki qismida bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib, kimga qanaqa texnika kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar.